Kitob dono yo'lboshchi. Assalomu alaykum. Sizlarga bugun kitob bilan ko'rsatuvimizning ilk sonini taqdim etmoqdamiz. Bu kitobning muallifi Cho'lpon, buniki esa Erkin Vohidov. Buning muallifi esa Xudoyberdi To'xtaboyev. Kelinglar, bugun Xudoyberdi To'xtaboyev haqida suhbatlashamiz. Bolalar hayoti, ularning o'ziga xos tabiati, xususiyatlari, ruhiy kechinmalari nihoyatda jonli, qiziqarli va bolalar bob yo'sinda mahorat bilan tasvirlanishi jihatidan ajralib turadi. Xudoyberdi To'xtaboyev o'zbek bolalar adabiyotini jahon miqyosiga olib chiqqan ijodkorlardan biri edi. Asarlari dunyoning ko'pgina tillariga tarjima qilingan. Alloh taolo marhum yozuvchining oxiratini obod, joyini jannatdan qilgan bo'lsin. Menimcha yozuvchi haqida qisqa bo'lsa ham ma'lumotga ega bo'ldingiz degan umiddaman. Hozir biz Xudoyberdi To'xtaboyevning Sariq neon minib asari haqida so'z yuritamiz. Tanishib qo'yaylik. Otim Hoshim. Erkalatib chaqirmoqchi bo'lsangiz Hoshimjon deb aytasiz. Familiyam Ro'ziyev, Ro'zivoy traktorchining o'g'liman. Ruxsat bersangiz oilamiz haqida ham 2-3 og'iz so'zlab o'tsam. Dadam 2-3 yildan buyon cho'lda buldozer haydab yer tekladi. Oyimning aytishiga qaraganda o'sha tomonlarda ham paxta ekisharmish. Bir oyda, ba'zan 2 oyda bir kelib ketadi. Kelganida har birimizga alohida-alohida sovg'a salomlar olib keladi. Men hozir bu kitobning 1-chi va 4-chi boblarini keltirib o'taman. Sog'ining eng yaxshisi albatta menga tegadi. Oyim bo'lsa uyimizdan 300 metr naridagi fermada sigir sog'adi. Bir o'zi 24 g'omishga qaraydi. O'tgan yili sutni ko'p sog'gani uchun medal olgan. O'sha medalni oyimdan yashirib men ham 2 marta taqib, 1 marta taqib bozorga borib sabzi piyoz olib keldim. 2 marta taqib maktabga boruvdim, direktorimiz chaqirib olib, rosa urishdi. Bugun men sizlarga bu kitobdagi ayrim boblarni keltirib o'tdim. Xudoyberdi To'xtaboyevning kitoblari qanchadan-qancha muxlislarning qalbidan joy egallagan. Xususan, yosh bolalarning tarbiyasiga ijobiy ta'sir o'tkazmay qolmagan. Bugun muallifning kitoblari hali hanuz sevib o'qilmoqda. Muallifning asarlari asosida filmlar ishlanmoqda. Mana shu ishlardan insonlar o'ziga yaxshiliklar, yaxshi tarbiya, yaxshi manfaatlar oladigan bo'lsa, albatta buning savobi muallifning nomi amoliga ham yozilib boracak. Dastur va kitobga bo'lgan fikr mulohazalaringizni kitob bilan nomli Telegram botimizga yozib qoldirishingiz mumkin. Kitob mutolaasi bilan charchamaydigan kitobxonlarga ko'rishguncha xayr deb qolamiz.